Hayotbek yana bitta zapal qochib yurdi. Bizlar buni dars qilyapti desak, bu xat yozyapti. Jazoni o'zing taniysan. Salom xat debsan. Sharik. Shariga qani? Молодец. Salom Dilobar, mensiz baxtli yashayapsanmi? Sen siz kuchugimiz ham baxtli yashaydi, Hayotbek. Bilasanmi, men sendan nafratlanaman. Xola-xola o'yinga qo'shmadim seni, Hayotbek. Nafratlanaman. O'tmishimizni unutma. O'zi kecha обедda tug'ilgan bo'lsang. Hayotbek yana bitta zapal qochib yurdi. Bizlar buni dars qilyapti desak, bu xat yozyapti. Jazoni o'zing taniysan. Salom xat debsan. Sharik. Shariga qani? Молодец. Salom Dilobar, mensiz baxtli yashayapsanmi? Sen siz kuchugimiz ham baxtli yashaydi, Hayotbek. Bilasanmi, men sendan nafratlanaman. Xola-xola o'yinga qo'shmadim seni, Hayotbek. Nafratlanaman. O'tmishimizni unutma. O'zi kecha обедda tug'ilgan bo'lsang.